Toshkentda metro yo'lovchilar hayotini xavfga qo'yib, ochiq eshik bilan harakatlandi. Toshkent metropolitenining Chilonzor yo'nalishidagi Pushkin va Buyuk Ipak yo'li bekatlari oralig'ida vagonning eshigi yopilmagan. Shunga qaramay yo'lovchilarning hayotini xavf ostiga qo'ygan holda metro o'z harakatini davom ettirgan. Bunaqa dahshatni faqat triller kinolarda ko'rish mumkin edi, ammo o'z ishiga mas'uliyatsiz insonlarning kasriga ming afsuski bizda bunaqa holatlar kundalik voqeaga aylanib qolayotgandik. 8-aprel kuni Sergeli yo'nalishida kontakt relsining kronshteynlari chiqib ketgan, vagonlardagi yo'lovchilar esa evakuatsiya qilingan edi. 18-mart kuni esa Olmazor va Sirg'ali metro yo'nalishining bekat 1 bekatlar oralig'ida 2 vagon to'qnashib ketgandi. Ishqilib oxiri va xayr bo'lsin. Bunga javob beradigan biror zot bormi deb yozmoqda bloger. Toshkentda yo'l patrul xizmati inspektorlari elektromobil bilan ta'minlanadi. O'zbekistonga elektromobillarni olib keluvchi rasmiy dilerning ma'lum qilishicha, tez orada Toshkent shahar yo'l patrul xizmati inspektorlari elektromobillarga ega bo'ladi. Bu mening ukam. Layk yig'ish uchun onasini o'ldirmoqchi bo'lgan bola bilan Rustamjon domla uchrashibdi. Bir yomonni yomon deb unga chora ko'rish hammaning qo'lidan keladi, lekin uni tarbiya qilib to'g'ri yo'lga boshlash esa hammaning ham qo'lidan kelavermaydi. Kim agar la ilaha illalloh desa, Alloh taolo hamma gunohini kechiraveradi. Saida Mirziyoyeva termizlik voyaga yetmagan qiz fojiasiga munosabat bildirdi. Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi vasiylik kengashi raisi o'rinbosari O'zbekistonda gender tenglikni ta'minlash komissiyasi a'zosi Saida Mirziyoyeva o'zining Telegram'dagi kanali orqali termizlik erkak maktab o'quvchisini 2 marta zo'rlagani hamda huquqni muhofaza qilish idoralari bu ishni tinchitib yuborgani to'g'risidagi xabarga munosabat bildirdi. Avvalroq Senatning mudofaa va xavfsizlik qo'mitasi a'zosi Farhod Boqiyev termizlik erkak maktab o'quvchisini 2 marta zo'rlagani hamda huquqni muhofaza qilish idoralari bu ishni tinchitib yuborganini ma'lum qilgan edi. Ichki ishlar vazirligi ushbu holat yuzasidan xizmat tekshiruvini boshlagan. Tergov departamenti tergovga qadar tekshiruv harakatlarini olib bormoqda. Termizlik voyaga yetmagan qiz fojiasi, uni zo'rlagan kimsaning jazosiz qolayotgani haqidagi xabar jamiyatning g'azabiga sabab bo'ldi va men ularning qarashlarini butunlay quvvatlayman. Bu mavzu ko'tarilganidan xursandman. U shu kabi jinoyatlardan aziyat chekkan qizlarga o'rnak bo'ladi. Bunday jinoyatlar e'tiborsiz, jazosiz qolmasligi kerak. Bir yildan ortiq vaqt davomida ota-ona adolat izlab norasida qizining hayotini sindirgan zo'ravonni jazolashni talab qildi. Jinoyatchini hech qanaqasiga oqlab bo'lmaganidek, termiz huquqni muhofaza qilish idoralari xodimlarini ham umuman oqlab bo'lmaydi. Ichki ishlar vazirligi bu holat yuzasidan surishtiruv tergov ishlarini o'tkazishiga va Termiz ichki ishlar boshqarmasi xodimlari jinoyatni yashirgani uchun qonun oldida javob berishiga umid qilaman. Mening fikrimcha, bunday odamlar sohada yuzaga kelayotgan adolatsizliklarning asosi va qo'zg'atuvchisidir. Jinoyatchining mansabi, vakolati va aloqalari hech qanday holatda sud organlari tomonidan qabul qilinayotgan qarorlarning adolatli bo'lishiga ta'sir ko'rsatmasligi lozim. Qizchaning ota-onasiga sabr, o'ziga esa kuch tilayman. Bardam bo'ling, vijdonini yo'qotmagan barcha siz tomonda, deydi Saida Mirziyoyeva. Xorazmda 19 yoshli kelin o'zini osib o'ldirdi. Uni qaynotasi do'pposlagani aytilmoqda. Xorazm viloyati Shovot tumanida 19 yoshli kelin uyidagi molxonada o'zini osib o'ldirdi. Bu haqda Bosh prokuratura ma'lum qilgan. 2002-yil Shovot tumanida tug'ilgan fuqaro joriy yilning 1-aprel kuni soat 11:00 atrofida o'z uyidagi qora mollarni saqlash xonasining yog'och to'siniga oq rangli ip bilan o'zini o'zi osib joniga qasd qilgan. Ijtimoiy tarmoqlardagi xabarlarga ko'ra, kelinning o'zini osishiga qaynotasining do'pposlagani sabab bo'lgan. Kelin qo'shnisidan 5000 so'm qarz olgani uchun mana shunday kelishmovchilik ro'y bergan. O'lim sabablarini aniqlash maqsadida Respublika sud tibbiy ekspertizasi ilmiy-amaliy markaziga sud tibbiy ekspertiza tayinlanib, murda tekshiruvdan o'tkazilgan. Dastlabki ekspert ma'lumotlariga ko'ra, fuqaroning o'limiga o'zini o'zi osish oqibatidagi asfiksiya sabab bo'lgan. Marhuma 2020-yil oktyabr oyida 2001-yilda tug'ilgan fuqaro bilan turmush qurib, uning oilasi bilan Katqala mahallasida istiqomat qilib kelgan. Shu bilan birga dastlabki to'plangan hujjatlarga ko'ra, fuqaro yoki uning oila a'zolari turmushi davomida huquqni muhofaza qiluvchi organlarga va mahalla fuqarolar yig'iniga shikoyat qilmagan. Uning turmush o'rtog'i yoki oila a'zolari muqaddam sudlanmagan, notinch oila yoki boshqa bir holatlar yuzasidan ro'yxatda turmagan. Hozirda tergov qadar tekshiruv harakatlari olib borilayotgan bo'lib, yakuniy yuzasidan qonuniy qaror qabul qilinishi ta'minlanadi. Yog'ni kamroq sol. O'zbekistonda yog' narxi nega oshayotgani ma'lum qilindi.
Xabaringiz bor, joriy yilning mart-aprel oylarida kungaboqar va paxta yog'larining narxi keskin oshib ketdi. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi axborot xizmati O'zbekiston bozorlarida o'simlik yog'i narxining keskin ko'tarilib ketgani bo'yicha izoh berdi. Qayd etilishicha, holatdan kelib chiqib, Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi tomonidan ichki bozorda o'simlik yog'i mahsulotlari narxlari o'zgarishi tahlil qilib borilmoqda. Ichki bozorlarda narxlar keskin o'sishiga birinchi navbatda tashqi bozorlarda narxlarning oshishi va o'tgan hosil yilida yetishtirish hajmlari nisbatan kamroq bo'lishi munosabati bilan asosiy yetkazib beruvchilardan bo'lgan qo'shni davlatlarda kungaboqar yog'i va urug'i eksportiga yuqori bojxona bojlari belgilanish tartibi muddat uzaytirilishi ham ta'sir etdi. O'z navbatida import asosida olib kelinadigan kungaboqar yog'i va urug'i narxlarining oshishi mahalliy paxta yog'i narxlariga ham bevosita o'z ta'sirini ko'rsatdi, deyiladi xabarda. Qo'mitaga ko'ra, o'rganishlar natijasida mahsulotga bo'lgan talabni qondirish uchun ichki bozorda taklif yetarli darajada. Yuqoridagilarga asosan ichki bozorda o'simlik yog'i narxlarini barqarorlashtirish maqsadida barcha mutasaddi vazirlik va idoralar birgalikda barcha zarur choralarni ko'rayotganligi ma'lum qilinadi, deyiladi bayonotda. Yunusobod tumanida gaz xodimining qing'irligi fosh etildi. Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Yunusobod tuman bo'limi tomonidan hudud gaz poytaxt gaz ta'minoti filialining murojaatiga asosan o'tkazilgan tergovga qadar tekshiruvda Yunusobod tuman gaz bo'limi xodimi xizmat mavqeidan foydalanib, fuqaroning yashash xonadoniga yangi gaz hisoblagich uskunasini o'rnatib berish hamda foydalanilgan tabiiy gaz uchun hisoblangan 1.2 million so'm qarzdorlikni yo'q qilib berish evaziga 750 AQSh dollarini firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan fuqaroga nisbatan Jinoyat kodeksining 168-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Toshkent-Moskva yo'nalishida muntazam aviareyslar va chipta narxlari yuzasidan vazirlik rasmiy izoh berdi. Rossiya Federatsiyasi hududiga koronavirus infeksiyasi kirish va tarqalishining oldini olish bo'yicha tezkor shtabining 25 mart kuni o'tkazgan yig'ilishda Rossiyaning bir qator mamlakatlar bilan muntazam aviaqatnovlarni tiklash yuzasidan qaror qabul qilingan edi. Mazkur qarorga muvofiq joriy yilning 1-aprel sanasidan e'tiboran Rossiya Federatsiyasi hamda O'zbekiston Respublikasi o'rtasida muntazam aviaqatnovlar haftasiga bir marotaba amalga oshirilishiga ruxsat etildi. Ikki mamlakat aviatsiya ma'muriyatlari o'rtasidagi kelishuvga binoan Rossiyaning Aeroflot aviakompaniyasi 2021 yil 5-aprel sanasidan har yakshanba kuni Moskva-Toshkent-Moskva yo'nalishida, O'zbekiston Airways aviakompaniyasi esa 7-aprel sanasidan haftaning har shanba kunlari Toshkent-Moskva-Toshkent yo'nalishida muntazam parvozlarni amalga oshirishga kirishdi. Mazkur reysga O'zbekistonning barcha fuqarolari va Rossiya hukumatining 2020 yil 16 martdagi farmoyishi asosida Rossiyaga kirishga cheklov qo'yilmagan O'zbekistonda doimiy yashash huquqiga ega chet el fuqarolari kiritilishi mumkin. Ushbu yo'nalish bo'yicha uchish uchun Rossiyaga kelishdan avval 3 kalendar kunidan oshmagan holda test o'tkazishi talab qilinadi. Ayni damda aholi vakillaridan mazkur yo'nalishdagi muntazam qatnovlarga chiptalarning sotuvda qolmaganligi bilan bog'liq ko'plab murojaatlar kelib tushmoqda. Shuningdek, mazkur masala ijtimoiy tarmoqlarda ham keng muhokama qilindi. Ushbu vaziyat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi quyidagilarni ma'lum qiladi. Aynan Rossiya Federatsiyasiga mamlakatimizdan boruvchi yo'lovchilar oqimining haddan tashqari ko'pligi, bugungi epidemiologik vaziyat tufayli transportning boshqa turlarida qatnovlarning amalga oshirilishiga ruxsat etilmaganligi, aviaqatnovlar sonining ham cheklanganligi talab va taklif o'rtasidagi nomutanosiblikning keskin ortib ketishiga sabab bo'ldi. Pandemiyagacha bo'lgan davrda O'zbekistonning turli hududlaridan Rossiya Federatsiyasiga O'zbekiston Airways aviakompaniyasi haftasiga 87 reys bajargan bo'lsa, Rossiya aviakompaniyalari esa mamlakatimizning turli shaharlariga haftasiga 97 reys amalga oshirgan. Faqatgina aviaqatnovlar orqali haftasiga 40 mingdan ortiq yo'lovchiga xizmat ko'rsatilgan. Bundan tashqari Toshkent, Moskva, Andijon, Moskva, Toshkent, Qozon, Toshkent, Volgograd, Toshkent, Saratov, Toshkent, Novosibirsk, Toshkent, Ufa, Andijon, Ufa yo'nalishlaridan muntazam ravishda haftasiga 13 poyiz qatnovi amalga oshirilgan. Shu bilan birga Toshkent, Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent, Qozon, Toshkent, Nijniy Novgorod, Toshkent, Omsk, Toshkent, Novosibirsk yo'nalishlarida haftasiga 12 marotabadan avtobus qatnovlari amalga oshirib kelingan. Aynan yuqorida keltirib o'tilgan ko'rsatkichlarning o'zi haftasiga bor yo'g'i bir marotaba amalga oshirilayotgan muntazam aviaqatnovlarga chiptalarning nima uchun ayni damda sotuvda qolmaganligiga izoh bo'la olishi mumkin. Turli transport qatnovlaridan foydalangan yo'lovchilarning barchasi hozirda o'rnatilgan cheklov choralari sabab faqatgina aviaqatnovlar orqaligina safarni amalga oshirishga majbur bo'lmoqda.